Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli yurtdoshlarimiz, hurmatli kuzatib borayotgan aka-ukalar. Xudo xolasa bugun Samarqand viloyati, ya'ni Ishtixon shahardamiz. Taxta bozorlarga yaqin joydamiz do'stlar. Mana Sentralni Metan shaharchasiga ketish yo'lda yoqasida turibmiz do'stlar. Bu yerda Metan zapravkachamiz ham bor va Ishtixon mol bozoriga yaqin joyda turibmiz do'stlar. Yevrotovarlarimizni sizlarga taqdim etamiz, tanishtirib o'tamiz do'stlar. Mehnatimizni qadrlab, albatta kanalga layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Sizlarga hozir ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha berib o'tamiz do'stlar. Egalardan ma'lumotlarni olib o'tamiz. Xudo xolasa ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, Idaros kanalidan ko'rib murojaat qilyapman degan yurtdoshlarimizga kelishilgan narxlarda dastavka, ustanovka xizmatlari hammasi ichida bo'ladi do'stlar. Bu yerda razmerlarimiz 1.5 ga 2 razmerda, 2 ga 2 razmer. Xohlasangiz 2.5 ga 2 razmerlar ham qo'yiladi. U zakazga qarab qo'yiladi do'stlar. Qo'yilish jarayonlarini ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar. Mana pastga 2 qator sim solinyapti. Keyin tepa qismiga ham solinadi. Albatta. Tepa qismiga 2 qator sim solinadi, vibratsiya beriladi. Mana o'zlaringizdan e'tibor qilsangiz bo'ladi. Hozir bu nechilik zaborga steka chiqyapti endi? Bu aka 2 metrlikka chiqyapti. Bunda 4 ta panel bo'ladi. Ya'ni 3 ta panel, bitta guli bo'ladi ustida. Ha. 2 metrga 2 metr razmerga. 4 kvadrat. Stekalarimizni qo'yish jarayonlari do'stlar. Hamma ishning o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, mana xudo xolasa. Stekalarimiz 2 metrga 2 metr razmerda zaborlarimizga qo'yilyapti do'stlar. Bu pastki qismi ham qancha kira yerga endi bu? Pastki qismiga 80 kira. 80. Yevro zaborlarimiz hozir 1.5 ga 2 razmerlar ham bor dedik-a. Boshlanishdan necha pul bo'lyapti ular? Aka, endi joyiga, uni masofasiga qarab narxlar bo'laveradi. 1.5 ligimiz bo'ladi, 3 ta ketadi. U Ishtixon territoriyasiga 290-300. 4 talik bu 2 metr bo'ladi balandligi. U Ishtixon territoriyasiga 340-350. Yana zakasning asosida 5 talik ham bor. U endi zakas asosida bo'ladi. 5 taligimiz har bir masalan mana zaborimiz balandligi 50 ga, santim. 50 bo'yiga uzunasi 2 metr. 2 metr. Shunda 5 tasi 2.5 metrga 2 metr bo'ladi razmer. Balandligi 2.5 metr bo'ladi. 2.5 metrlar necha bo'ladi? Bu 2.5 metrliklar aka u kelishiladi-da u. Joyiga qarab, ha? Zakas asosida chiqadi. Bu 2.5 metrliklar, ha. Ko'pchilik 2 metrga 2 metr zakaz qilishadi, ha? Talab shu 2 metr yoki 1.50 ta. 1.5 metr, ha? 1.5. 2 ga 2 razmerlar necha puldan bo'ladi? 2 ga 2 razmerlarimiz aka Ishtixon territoriyasiga 340-350. Ishtixondan boshqa chekka, masalan, boshqa viloyatlarga bo'lsa, tumanlarga bo'lsa, masofasiga qarab kelishilaveradi. Kelishaveramiz, ha? Ketaveramiz, xudo xolasa. Dastavka xizmatlari, ustanovka hammasi bo'ladi. Dastavka o'rnatib berish hammasi ichida. Hozir asosan qayerlarga zakaz bo'lyapti? Hozir asosan Kattaqo'rg'on, Urgut, Narpay, yana Qo'shrobotlarga juda ko'p zakaz bo'ladi. Undan tashqari Navoiy, Tayloqlarga, Qashqadaryolarga ham o'rnatib keldik. Hurmatli obunachilar, mana ekranda rasmlarni ham ko'rsatib boryapmiz. Ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Ana shu rasmdagidek Yevrozaborlarimiz uyingizga borib o'rnatiladi. Zakaz qilsangiz, xudo xolasa o'rnatish hammasi ichida bo'ladi. Idigasidan nima xizmatlar bo'ladi? Idigasidan aka faqatgina shu rassuvor bo'ladi. Mana bu stekan kumushga. Degandan keyin shu qo'llaymiz, ichiga shu tosh bilan sementda, keyin bir kafilnikilik bo'ladi. Buni yopishtirishimiz uchun. Bo'ldi, boshqa xizmatlar yo'q. Hammasi o'zimizdan. Mana do'stlar, o'zlaringiz eshityapsizlar. Xizmatlar kelishilgan narxlarda bo'ladi. 12 viloyatga, xudo xolasa, ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Aka, 12 viloyatga ketaveramiz, xizmatlar. Dastavkalar bo'ladi. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaveramiz.
Ilya Rus kanalidan ko'rib murojaat qilyapman degan yurtdoshlarimiz uchun kelishilgan narxlarda qilib beramiz deyapti do'stlar. Hamma ishning o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ladi. Kelib ko'ramiz, quyilish jarayonlarini ham ko'rib boramiz, o'zlaringiz ham ko'rib kelib turib xarid qilamiz do'stlar yoki telefon orqali bog'lansangiz uylaringizga yetib boradi. Dastlabki xizmatlari O'stonovga hammasi ichida bo'ladi. Qo'shtixon shaharni o'zida olib boryapmiz. Bu yerga taxta bozorlarimiz ham yaqin do'stlar. Akalarimiz yana ham lakasda taylab berishadi do'stlar. Aytib o'tganimizdek, mana sentralni yo'lga yaqin joydamiz. Metan shaharchasiga ketish yo'lda. Bu tomonimizda esa Choromol bozorimiz ham bor do'stlar. Metan zapravkamiz ham bor mana shu yerda. Bizni kuzatishda davom etingizlar, kanalga layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turingizlar. Sizlar uchun videolarimizni yana davom ettirib boramiz. Kimni qanday narx-navolar qiziqtirsa, kommentariyada yozib qoldiringizlar. Shunga qarab videolarimizni yana chiqarib borishga harakat qilamiz do'stlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.